Opa, esingdami, issiq yoz edi. Onamdan yashirinib ketardik qochib. Ariqqa borardik, suvi muz edi. O'zni tashlar edik, quvonib, shoshib. Opa, esingdami, bir kuni tarvuzni istadik. Uyda bor. Lekin o'sha qo'shnining tomorqasida tarvuzchani ko'zlab yo'l oldik sekin. Sen kirding jo'yakka, men chetda soqchi. Yuragim ko'ksimni yorib chiqmoqchi. Titroq qo'llaringda tarvuzcha bilan chiqding. Yorib ko'rdik. Eyvoh, u oqchil. Tarvuzdek bo'lindi sodda ko'nglimiz. Qoyil, tan beramiz adil ishiga. Endi-chi, ko'nikdim, qarayman behis buyuk tarvuzlarning xom chiqishiga. Olchalar ostida, ariq bo'yida yuragimda sog'inch gulxan yoqadi. O'sha qo'shnining tomorqasidan tarvuzchalar menga ma'yus boqadi. Opa, esingdami?